Ko'rayotgan ushbu o'yin DATOK markazi ijodiy jamoasi Bekzod Abdullayev tomonidan ishlangan mobil o'yin. Bu Xorazm tarixidagi birinchi milliy o'yin desagan bo'ladi. Bunda chugurma kiygan personaj xivli chanqalar majmuasi bo'ylab yugurib, to'siqlarga tegmagan holatda suv tomchilarini to'plab yurish kerak va qancha ko'p suv tomchilarini to'plasa, shuncha ko'p ballga ega bo'ladi va o'yin g'olibiga aylanishi mumkin bo'ladi. Biz yaqin kunlarda mana shu o'yinni Play Marketga joylab, butun bir yurtdoshlarimiz uni o'z telefonlarida, mobil telefonlarida yuklab olib, Play Marketdan o'ynashlari mumkin bo'ladi. Buni Bekzod Abdullayev yaratdi, Data Innovatsion markazi ijodiy jamoa a'zosi. Assalomu alaykum. Biz agar e'tibor bersangiz, yosh tadbirkor mana shu o'quv markazini rahbari Shahzod Sobirov bilan suhbatlashyapmiz. Aynan mana shu markazda yaratilayotgan IT sohasidagi yangiliklar, dasturlar, o'yinlar va boshqa ma'lumotlar bilan tanishni bugun maqsad qilganmiz. Azaldan o'zi xorazmlik yoshlarda matematika kuchli, ularga bilimga bo'lgan ishtiyoq kuchli. Aynan matematika otasi Al-Xorazmiy ham xorazmlik ekanligi ham mana shu xorazm yoshlarga yanada obro', kuch, g'ayrat beradi deb o'ylayman. Va xorazmda aynan biz IT sohasini rivojlantirish maqsad qilgan paytimizda ta'limga innovatsion uslubda yondashishni maqsad qildik. O'zi innovatsiyalar hayotni o'zgartiradi va qaysi bir sohaga innovatsiya kirib kelsa, u soha rivojlanadi. Biz ham ta'limga faqat ta'lim sifatida emas, o'qish sifatida emas, o'qishda ham, ta'limda ham yashash muhitini targ'ib qildik. Mana bu yerga odam kelsa, misol uchun nimada o'quv markazi ichida yashash imkoniyati bor. Yashash degani uyingizda qanaqa yashaysiz? Kitob o'qiysiz, uyingizda misol uchun erkinroq bo'lasiz. Ya'ni inson o'zini yanada qulayroq his qiladi. Ya'ni qanaqadir chegara qo'ymaymiz ta'limga nisbatan. Lekin albatta bu dars jarayonlarida qat'iy metodika asosida o'tiladi. Hammasi bu jarayonlarni keling tomoshabinlarimiz ham zerik qolmasligi uchun jonli tarzda tomosha qilsak. Albatta. Bilasizmi, mana shu markazga kirib kelishimiz bilan o'zimizda ham qandaydir bir boshqacha his-tuyg'ularni tuydik, chunki har qanday kishiga bu yerga kelib o'tirib, har bir jihozni kuzatishingiz bilan qandaydir bir ilhom olasiz, nimanidir yaratishga bo'lgan va o'rganishga bo'lgan ishtiyoqingiz ortadi. O'quv jarayonlarimiz kunni 4 qismiga bo'lingan holatda o'tadi. Misol uchun, ertalabki, tushdan keyingi kurslarimizda, hatto kech kurslarimiz ham bor. Misol uchun, bizda o'qish uchun yosh tanlanmagan. Bizga asosan bu maktab emas. Bunda katta yoshli insonlar ham kelib, kasb o'rganishlari mumkin, zamonaviy o'z bilimlarini yanada mustahkamlashlari mumkin IT sohasida. Shuning uchun insonlarning o'zini istalgan vaqtiga qarab haftada 3 kun, 3 soatdan kelib bizni darslarimizga qatnashsa bo'ladi. Dars jarayonlarini ko'rish uchun bu tomonga o'tsak bo'ladi. Endi IT sohasini bugungi kunda bir daromadli sohalardan deb aytyapmiz. Aynan mana shu sohani daromadli tomoni nimada? Buni tushungan bor, tushunmagan bor. Haqiqatan ham zamonaviy dunyo shunaqa globallashuv davridamiz va qishloq bilan shaharlarni allaqachon farq qilmagan. Bu yaqin yillarda O'zbekistonda ham shu 2030 yilgacha raqamli O'zbekiston strategiyasi amalga oshirilsa, buni ham o'zimiz amalda ko'rishimiz mumkin. Qishloq bilan shaharli odamlar umuman farq qilmaydi. Chunki hamma bilimlar internetda bor va men nima demoqchiman? IT sohasi nima beradi? Inson resurs emas endi. Insonning bilimi resurs va inson bilimi bilan ulug' deganda, ya'ni IT sohasida ishlash uchun inson bilimini rivojlantirish kerak. Kompyuterda o'tirib, kompyuter bilan bog'liq bo'lgan bilimlarni agar rivojlantirsa, yangi programmalarni o'rgansa, albatta insonlarni og'irini yengil qiladi. Insonlar mana shu muammolarni hal bo'lganligi uchun ko'proq pul berishga tayyor turadi. Eng yosh tadbirkorlardan biri sifatida e'tirof etish mumkin. Aynan sizda shu soha bo'yicha tadbirkorlik qilish istagi qanday paydo bo'lgan?
O'zi avval jurnalist bo'lganman, jamoatchi jurnalist bo'lganman va o'z faoliyatimda har xil soha vakillaridan intervyu olganman. Xuddi sizga o'xshab. Siz mendan intervyu olyapsiz, men ham kimdandir intervyu olganman. Bir payt innovatsion g'oya yaratgan, loyiha yaratgan bitta yigitdan intervyu qoldim. Uni loyihasiga shu darajada qiziqdim. Keyin o'zimda ham shu IT sohasiga qiziqish paydo bo'lib, jamoa to'plashga kirishganman va jamoamiz bilan birgalikda shu IT sohada o'quv markaz ochishga kirishib, shuni qilib boshlangan. Biz to'xtamasdan minimal nima bilan 50 million so'm bilan aniqrog'i bu biznes boshlangan. Keyinchalik yana 2-oydan 3-oyda yana qo'shimcha investitsiyalar olib kirib, keyin kredit olib bankdan. Keyin shuna qilib startap bosqichida boshlab, mana o'tgan yil prezidentimiz Xorazm yig'ilgan tashrifi davomida innovatsion rivojlanish vaziri Ibrohim aka Yo'lchivich Xorazmga kelib, bizning o'quv markazimizga shaxsan tashrif buyurib, qilinayotgan loyihalarimiz taqdimoti bilan tanishdilar va o'sha paytda o'quv markazimizni innovatsion rivojlanish vazirligiga startap loyiha sifatida taqdim qildik va innovatsion rivojlanish vazirligi mana shu startap loyihaga 1 milliard so'm grant ajratishdi va mana shu 1 milliard so'm grantga hozir mana 80 dan ortiq kompyuterlar sotib olib, xarid qilib, o'quvchilar uchun, yoshlar uchun yanada yangi zamonaviy yo'nalishlarda ta'lim berishni yo'lga qo'ydik. Mana shu 1 milliard so'm grant yutgan paytimizda juda ham ko'pchilik hayratda qoldi. Aslida mana shu ishlarni qilinishi, bo'lishi ham bizni yanada ruhlantirdi. Mana shunday keng nimalarda sinfxonalarni tashkil qildik, yoshlarni kasbga o'rgatyapmiz. Yana oddiy kasb. Demak, sizlarga ishonch berilgan. Davlat tomonidan katta bir ishonch berilgan. Ishonch berilgan. Chunki bu davlat strategiyasi nuqtai nazarda turgan masalalardan bittasi. Albatta, bu ko'pchilik insonlarni bandligini ta'minlaydi, yoshlarni bo'sh vaqtlarini unumli o'tkazadi. Mana misol uchun hozir ham o'quv markazi o'zida ham 40 dan ortiq odam ish bilan ta'minlandi. Ularning 90% yoshlar, umuman olib aytganda. Biz hamma sohaga kirib boryapmiz. Hamma soha. IT o'zi hamma sohada bo'lishi kerak. Shahzod, mana bu xonadagi bolajonlar e'tiborimni tortyapti. Ular bugun ularga robototexnika bo'yicha birinchi dars, mana marhamat. Demak, bu bo'lim yangi tashkil qilindi. Yangi, bu guruhimiz yangi. Bugun dars boshlandi. Bu guruhimizga bular Lego Maishtoron EV3 modelida robotlar yasashni o'rganishyapti. Bu 1 oylik kurs. Bundan keyin Arduino robotlardan foydalanib, o'zlari yangi robotlar yaratishni ham o'rganishadi. Bolajonlar bu robotga, mana bu robotning miyasiga kod yozib, dasturlashni ham boshlanish darajada o'rganishadi. Bu yoshlarda fikrlashni rivojlantiradi, algoritmik fikrlashni, mantiqiy fikrlashni rivojlantiradi va mana shu bitta robotni bitta bola emas, 3-4 ta bola yasaydi va bu bolajonlarda jamoaviy bo'lib ishlash ko'nikmasini ham oshirib beradi. Mana ko'rib turganingizdek, hozir mana darslarimiz ham bolajonlar uchun 3 soatga mo'ljallangan, lekin 3 soatda charchab qolmasliklari uchun bu tomonda mana coffee break zonalari ham tashkil qilingan. Charchab qolmaslik uchun coffee zonaga o'tib, coffee break ham qilib olishadi tanaffus sifatida. Demak, bular erkin tarzda mana shu robotlarni yasash imkoniyatiga ega bo'ladilar. Albatta. Assalomu alaykum. Robototexnika borasida bolalarga qanday bilim beriladi? Ular nimalarni o'rganadi? Robototexnikada birinchi navbatda algoritm so'zini o'rganishadi. Nega deganda, birinchi navbatda ular qaysi detalni, qaysi detaldan keyin qistirishni o'rganib boradi. Ular orasida bir kelajagi bor bo'lgan kashfiyotchilarni ko'ryapsizmi? Ha, albatta. Detallar haqida umumiy o'rganmadik. Lekin o'zlaridan o'zlari tushunib olib, shu detalni joyiga qistirib turdilar. Dars jarayonlarimiz ham ko'rib turganingizda juda qiziqarli bo'lyapti. Bolalar bu nima, bu nima, buni qanaqa qistiramiz, menga o'xshamayapti, buniga o'xshamayapti deb qiziqarli olib borishyapti. Atabayev Arslan. Arslan, nimalar yasayapsiz? Robot. Qiziqasizmi robot yasashga? Ha. Mana shu o'quv kursiga kelib, nimalarni o'rgandingiz? Sizda qandaydir boshqa bir narsalarni yasashga ishtiyoq uyg'ondimi? Nima berdi mana shu dars mashg'ulotlari? Bu mening hobbi bo'ldi kelganimdan. Men Legodan yuridigan robot yasadim o'zim. Bu yerga kelishdim, menga yoqdi. Endi kelgusida qanday robot yasashni xohlardingiz? Men oyimga aytganman,
Shu yosh vaqtimda men shuni robot zotaman. O'zi bozorga boradi. Oyimga ovqat pishirib beradi. Ha, siz onajoningizga ko'makchi bo'ladigan robot yasamoqchisiz. Ha. Buning uchun imkoniyat bormi? Men shu yerga keldim, men shuni qilaman. 9 oy ichida. Bolalardagi maqsadning bo'lgani yaxshi, ular kelgusida albatta o'z samarasini beradi. Ya'ni O'zbekistonimizga munosib farzandlar bo'lib yetishishi tabiiy. Shahzodbek, mana bu yoqda ham juda ko'plagan kompyuter texnologiyalarini ko'ryapmiz. Bular nima uchun va nimaga xizmat qiladi? Hozircha bizda hammasi o'quv kurslarini tashkil qilish uchun bu tomonda mana robototexnika kurslari tashkil qilingan bo'lsa, bu tomonda mana Scratch yo'nalishi bo'yicha ham o'quv kurslari tashkil qilingan. Yaqinda hali bu yerlarni yangi jihozlaganligimiz uchun hozir guruhlarimiz endi faoliyat ko'rsatishni boshladi. Maqsadimiz IT sohasini yanada rivojlantirish. Biz bu narsani Xorazmda nodavlat tashkilot sifatida birinchilardan bu boshladik. Aynan mana shu yerda o'qigan yoshlar bilan keyingi loyihalarni qilish. Misol uchun ishlaydigan loyihalar, ya'ni biz faqatgina o'qitibmiz, biz albatta kasbga o'qityapmiz. Keyinchalik o'zimizda o'qigan yoshlar bilan ishlaydigan loyihalarni ham qilish. Shahzod, bugun siz yoshlar uchun mamlakatimizda katta imkoniyatlar eshigi ochilgan. Siz faoliyat yuritayotgan ushbu sohani yaqin kelajakda, yaqin masalan 10 yillikda qanday tasavvur etasiz? Yaqin 10 yillikda O'zbekistonda hamma soha avtomatlashadi, kompyuterlashadi. Hozir dunyo miqyosida globallashuv zamonida yashayapmiz ekan, 4-chi sanoat inqilobi davrida turibmiz. 4-chi sanoat inqilobi bu nima? Ya'ni hamma narsa robotlashadi, sun'iy intellekt kirib keladi. Kompyuterlar juda ham ko'p masalalarda insonni qo'ldagi ishini olib qo'yadi. Va shu masal nuqtai nazardan kompyuterga dastur yozadigan va zamonaviy dunyoda texnologiyalar bilan til topisha oladigan insonlarga talab oshadi. Ya'ni texnologiya bilan kelisha olgan, texnologiyadan boshqara olgan insonlarga talab haqiqatdan oshadi. O'zbekiston ham shu yo'ldan boryapti. Ya'ni raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasi qabul qilingan va prezidentimiz 6079 sonli qarori bo'yicha endi xudo xohlasa mana Xorazm viloyatida ham qanchadan-qancha sohalar avtomatlashadi. Misol uchun mana raqamli Xorazm geografik axborot tahlili portali, bolalar bog'chasi, namunaviy axborot tizimi joriy qilinishi kerak. Xorazmda 1200dan ko'p bog'cha bor. Bu bog'cha haqida ma'lumot beruvchi saytlar yo'q. Lekin bitta bog'chaning sayti necha pul bo'lishi mumkin o'zi? Olib 3 milliondan 20 million so'mgacha bo'lishi mumkin. Lekin 1 milliondan bo'lgan taqdirda ham 1200 bog'cha 1 milliard 200 million so'm degan gap. Misol uchun mana hozir har bitta mahallada mahallabay tizim bo'yicha avtomatlashtirilish lozim. Bu degani Xorazmda 520 dan ortiq mahalla bor. Agar hamma mahalla avtomatlashsa, 520 dan ortiq ish o'rni yaratiladi. Xorazmni yoki respublikani ta'minlaydigan dasturchilarimiz juda ham kam. Va shu nuqtai nazardan talab yuqori bo'lgan kasbga hozir eng avvalambor o'qitsak, keyinchalik o'zimiz ham loyihalar qilishni maqsad qilganmiz. Yaqin 10 yillikda biz o'zimizni xususiy maktabimiz ochish rejalashtiryapmiz. IT sohasiga ixtisoslashgan xususiy maktab va shu bilan birgalikda o'zimizni brendimiz asosida soft programmalar ishlaydigan yoki bo'lmasam media mahsulot tayyorlaydigan boshqa yo'nalishlarda ham ishlab qilishni rejalashtirganmiz. Aynan mana shu markaz tashkil qilingandan keyin o'zini oqladimi? Ya'ni natijalar bormi? Natijalar bor. Aynan moliyaviy nuqtai nazardan ham natijalar bor, lekin biz hozir faqat o'ziga e'tibor qaratyapmiz, yana rivojlantirishga, o'quvchilar uchun keng sharoitlar yaratishga, chunki bu startup har doim shunaqa bo'ladi. Startuplar yaqin 2 yil ichida yashab ketish uchun har doim unga moliyaviy tarafdan nima berib turish kerak. Biznesga kirib kelayotgan yoshlarda bitta narsani bilishlarini istardim, xohlardim. Biznesda ikki xil bilim bo'ladi. Birinchisi bu biznesga tegishli bo'lgan bilimlar. Ikkinchisi biznesmenga tegishli bo'lgan bilimlar. Juda ham ko'pchilik yoshlar biznesga tegishli bo'lgan bilimlarni o'rganishadi. Qanaqa qilib firma ochish mumkin, qanaqa qilib biznes plan ishlash mumkin, qanaqa qilib bankdan kredit olish mumkin. Bu birlamchi emas. Birlamchi bu tadbirkorning o'ziga bog'liq bo'lgan bilimlar. Chunki insonning qarorlari, bugungi qarorlari kelajagini belgilaydi.
Shunday ekan, bugungi qarorlar uni fikrlashidan, dunyoqarashidan, shaxsiyatidan, munosabatidan kelib chiqadi. Men o'ylardimki, yoshlar munosabatini o'zgartirishi lozim. Aynan pulga nisbatan ham, insonlarga nisbatan ham munosabatini o'zgartirishi kerak. Va nima ish qilishdan qat'iy nazar, innovatsion uslubda yondashishi kerak. Bizni qo'llab-quvvatlaydigan tashkilotlar juda ham ko'p. Yoshlar ittifoqi, yoshlar agentligi, Mehnat vazirligi, Ta'lim vazirligi, AQT vazirligi, Axborot aloqa vazirligi, Innovatsion vazirligi, Investitsiya vazirligi, misol uchun tashqi aloqalar, tashqi ishlar vazirligi tomonidan bizni o'quv markazimiz. Biz o'quv markazimiz, lekin tashqi ishlar vazirligi tomonidan butun bir dunyodagi O'zbekistonni IT bozorga qiziqayotgan IT kompaniyalar ro'yxat qilinib bizga tashab berildi. Va biz ham endi ular bilan hamkorlik qilishga harakat qilyapmiz. Asosiysi davlatimiz tomonidan bizga katta e'tibor qaratilmoqda. Va biz bu e'tibordan har doim xursandmiz. O'sha vaqtim sportni futbol turi bilan shug'ullanaman. Futbol hobbim desa ham bo'ladi. Ko'pincha ishdan bo'shagan vaqtim, o'qishdan chiqib, kechda uyga borgan vaqtim futbol bilan shug'ullanaman. Data o'quv markazini buxgalteriya 0 dan balansgacha yo'nalishida ta'lim olib boraman. Dataga kelish tarixim menga asosan do'stlarim taklif qilgan. Men shuning innovatsion o'quv markazini tavsiya qiling deganda, men do'stlarim shuni tavsiya qilgan, qo'llab-quvvatlash bo'lgan. Men uyimdagilardan asosan dadam tomonidan qo'llab-quvvatlash bo'lgan. Jamoamizdagi bolalar bilan ham chiqishib yetdik, bir-birimizdan maslahatlashib, bilmagan yerimizni o'rgatib, yordamlashib o'qiymiz. Mening kelajakdagi maqsadim o'z sohamni mukammal o'rganib, do'konlar tarmog'ini ochish. Mening hayotdagi shiorim ishon, lekin teshkir. Kelajakdagi maqsadim shu zamonaviy kasblardan biri, shu grafik dizaynni polni o'rganib chiqib, shu kasbni mutaxassisi bo'lish. Men ushbu markazning front-end kursida o'qiyman. Bu yo'nalishda yana nimalarni o'rganasiz? Bu front-end kursida saytni dizayni va hamma ko'rinadigan narsalarni hamma narsasini shu front-end kursida hamma narsa o'tiladi. Bu kelajakda sizga nima beradi? Bu narsa shu karyera qilishga iloji bo'lsa, shu bilan biznes qilish ham mumkin. Yo katta bir saytlarni ko'rinish hammasini qilish mumkin. Shu. Kelajakda kim bo'lishni orzu qilasiz? Gigant kompaniya direktori. Aynan buning uchun sizdan bugun nimalar talab etiladi? Ishtiyoq, e'tibor, o'z ustida ishlash. Maqsadim yo'lda izlanaman va o'qiyman. Bugun yurtimiz aholisining 60%ini yoshlar tashkil etadi. Ularning o'ziga yarasha orzulari, maqsadlari bor. Muhimi yoshlardagi ishtiyoq. Bugun ular bilan yangilanayotgan O'zbekistonni, 3-renessans poydevorini quramiz.